Necha yil yashadingiz ayolingiz bilan? Ha, uni hisoblashi bo'yicha 1 yil 10 oy, mani hisoblashim bo'yicha hech qancha. Nima deyapsan? Dovdirayapsanmi? Hali onasiga boraveradi-da. Ha, toshkentlik qizmidi? Ha. Ligoyim toshkanli, tomog'ini tagi marjonli, o'ylamaydi, kulmaydi, akasining qadrini bilmaydi. Surishtirmasdan olganmiz-da. Taklifini surishtirmasdan. O'zi birinchi qiz olishdan oldin surishtirib olishadi-yu. Ha. Biz surishtirmasdan. Onangiz Tortish kerak, o'rtoqlar. Tortishmasdan olsangiz, лох deydi bu. Qonuniy ajrashmadim. Qanaqasiga? Qani unda bizniki? Ha, onam pasportini bermadilar. Pasport bilan anaqa 90 ming so'm pul kerak ekan. Да что ты, черт побери, такое несешь? Ahli ayolingiz bilan qanaqa yashagansiz? Bir urush janjalli vaziyatlar ham bo'lganmi? Man kalta yeganman. Nima? Voy, qanaqa ola? Man kalta yeganman. Qanday, qanaqa qilib kaltak yegansiz? Qo'llarim ko'kartirib tashlardi, tirnog'i yotar, bo'yinlarim, yuzlarim tirnog'i yotar. Nimaga? Yo, Biz surishtirmasdan olganmiz-da. Borgansiz. Nimaga berasiz? nima berasiz? Kallam ishlamagan-da, boshim ishlamagan. Yo, o'zi ishlaydimi boshingiz? Men тупой man. Meni Тупой. тупой deyishadi. Xotiningiz bilan o'sha bir xonali uyda.